Dada, xot-dogga olib boring. Mana shu o'tinlarni hammasini tashlaysan, keyin o'ylab ko'raman. Xo'p. Dada, aytgan ishlaringiz qilib bo'ldim, endi xot-dogga olib boring. Mana shu mashinani yuvasan, keyin olib boraman xot-dogga. Ha, kecha yuvdik-ku, toza-ku mashin. Tozamikan? Dada, mashin чётко qilib yuvdim, endi xot-dogga olib borasizmi? Mana shu daraxtni mana bu yoqqa ko'chirish kerak. Yo, olib bormasangiz olib bormayman deng. Ha, bo'pti, olib boraman. Qayerda edi u? Mana men sizga aytgan xot-dogxona, janob xot-dogchi. Xot-doglarni qarang, salatli, qazili, shashlikli 20 dan ortiq xot-doglari bor. Undan tashqari 24/7 ishlaydi. Доставка xizmati Yandex, Uzum tezkorga ulangan. Lokatsiyasi вообще zo'r. Bektemir poliklinika ko'cha, yo'lda ustida. Zo'r, ha? Ha, men bu yoqni bilaman, janob xot-dogchi. Bo'ldi, ketdik. E, xot-dog olmaymizmi? Men senga xot-dogga olib boraman dedim. Olib beraman demadim. E.